Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar, Arashan, Hisor ishqibozlari. Akalar, bugun sizlarga elita variantli qo'ylarimiz kelgan. Videodan uzoqlashmasdan like bosib turinglar. Akalar, bugun hafta kuniga shanba, 1-noyabr, a? 1-noyabr o'zimizni xonadonimizdan video syomkalar boryaptik. Bugungi hammasi mana shunaqa simjung elita variantda yetuk bo'g'oz qo'ylarimiz kelgan. Like bosib turing, akalar. Bir boshdan bular ma'lumotini tanishtiramiz. Xudo xohlasa, mana ekan kalla oshlari, toza qo'ylar, hammasi elita qo'ylar. Bitta bitta o'tkazing edi. Mana, akalar. Janavorlar. Mana. Mana, akalar. 4 dona. Hop. 5 dona, 6 dona, 7 dona. Hammasi polvon elita variantlari. Xudo xohlasa, soni 12 ta ekan, a? 12 ta yo 13 ta bo'lsa kerak. Bu qo'ydan ko'p sani. Hop, joyimiz torligi uchun siqqancha chiqardik. Hammasi mana shunaqa bir xil, soni 25 dona. Akalar, like bosib tursanglar, bularni tishlarini, bo'ylarini, holatlarini to'la tanishtiramiz. Xudo xohlasa, mana ekan. Azamatjon bularni bir bo'yini, hop, tishlarini to'liq ma'lumotini berdiraylik obunachilarga. Akalar, xudo xohlasa, buni sonidan qo'chqorlarimiz bor. Hop, mana bunaqa afg'onlardan bor. Mana. To'rtta tish. To'rtta. Buni shu jupi ham bor. Bu ikizak qo'y ekanda bular. Aha, jupi bor. Jupi bor bu qo'yimizni. Mana. Bunisi ham to'rtta, mana, to'rtta, mana, qilich katta tishi yonidagilar mana. Ana shunga metr tashlab qo'y, mana shunga. Bor. Metr endi baribir metr boshqada, ko'rib shu metrga qarab olishaveradi akalarimiz. Qo'yimiz tiranib turibdi. Mana, akalar. 90 qad turibdi, mana aka. 90 bu, aka. 350 mana shu bittadan. Bu 90, narigi 85 piliskaligini, lekin polvon qo'ylar, xudo xohlasa. Mana. Qo'yib ber yana bitta yarimtasiga metr qo'yib ber. Tishlar. Mana, akalar. Qilich to'rtta, qo'ylarni pati ham o'ta ham toza qo'ylarni. Mana garbanozlarga отдельно baho berasizlar. O'ta elita, ko'p ko'pida to'rt raqami bor, ha. Tishini bir boshdan ko'zda o'tkazsang ham bo'laveradi akalarimizga, ha. To'rt raqami bor. Ko'p qo'yda bor, mana aka. Mana, akalar, bitta qo'rani qo'yi. Mana to'rtta. Yash hammasi to'rt tish. Mana aka. Bir boshdan bitta bitta o'tkazgin. Mana. Mana, akalar, sekinroq o'tkazay, mana. Ularga yakka yakka o'tganda tomosha qilinglar. Zo'rlar, akalar, xudo xohlasa, kim olsa ham baraka topadi, ikkinchisiga tug'adi. Qo'linglar, akalar. Oyoq qo'l, ash qo'y ham o'lchab ber bo'yini. Mana ekan, akalar. Xudo xohlasa, bu qo'ylarni kim olsa baraka topadi. Ozgina hashagina ko'proq bo'lsa, bular o'ta gigant ketadigan qo'ylar. Mana kalla. Mana, toza to'rt tish. Buni ham buyiga bitta metr qo'yib bergan. Mana shu qo'yimiz ham kassalarni baquvvatligini qarang. Mana tagidan quvvat mana. 90 qolib ketyapti, akalar, mana. Mana ekan. 90 ga olaveringlar. Xudo xohlasa, toza qo'y. Kalla o'zi bor. Kalla o'ta boshqacha kallasi. Endi mana qo'ylarga liskaligiga, elitaligiga отдельно baho berasizlar. Qo'y ashinga ham metr qo'yib ber obunachilarga. Mana hammasi bir xil, bitta qo'raniki. U tiranib turibdi, lekin tiranib turganda ham o'ylayman bo'yi zo'r, xudo xohlasa. Mana 85 ligi yo'q qotarida, 85 plyusga olaveringlar. O'tkiz mana shuni. Joyimiz torroq, mana shuning uchun to'liq chiqaza olmadik qo'ylar hammasini. Mana, akalar. Qo'ylar terilgan qo'ylar, xudo xohlasa, kim olsa ham baraka topadi. Kim olsa ham liska yung, любой payt bozorga chiqadimi, Qirg'iziston ochilib ketadimi, yopilib ketadimi, buni narxi o'zgarmadi, xudo xohlasa. Mana kallaga отдельно baho berib qo'ying qo'ylarni. Yungi qirroq yung. Mana shuni ham tushini ko'rsatib qo'y, to'shlar. Mana, akalar, to'rt tish toza. Mana yonidagi mayda mana ekan. Mayda tishlar. To'rt tish. Har qanaqasiga to'g'ri kelaveradi qo'ylar. Mana ular, mana o'ta polvonlari bor mana bu yerda. Mana qo'y bashara svitligiga отдельно baho beringlar. Bashara svit, kalla, quloq, quloqlarni o'lchamayapti, 100% 20 bular quloq. O'zimiz terib olganmiz, akalar. Tishi ham toza to'rt tish. To'rt tish, to'rt tish bo'ldi. Dumba tikkaligi, разрез, polvonligi. Polvonimiz bitta shu yerga qarang, mana aka kelasiz. Mana, mana jup. Ha, jupini отдельно qilgin, mana ikkovi. Bo'ldi, ikkovi ana shu yoqda qolsin. Mana aka. Mana, akalar. Ya ushlashing shart emas, bo'ldi. Отдельно ko'z tutpali. Mana ekan. Ikkizachi qo'ylarimiz o'ta yo'g'on qo'ylar. Kim olsa ham baribir topadi mana. Bitta qo'y bolasi ekan ikkalasi. Mana polvonlar. Kela qo'ylarga отдельно baho beringlar. Joyimiz torligi uchun отдельно 10 ta, 10 ta, 12 ta, 15 ta chabeda. Mana akalar. Xudo xohlasa bular hamma yaqin qiziqtiradigan narx, ha, Azamatjon? Narxini kelishtiramiz. Bular 90lik, 85 plyusli qo'ylar narxini ko'rayotgandirsizlar. Akalar, xudo xohlasa narxini zo'rlab, yo'q, yakka-yakkaga ham ozgina farq qiladigan qilib qo'yib beramiz, ha? Xudo xohlasa akalar, tema qilib qo'yamiz. Xudo xohlasa bu bunaqa narx savdogarlar ham shoshilsa bo'laveradi-da. Mana shu qo'ylarni отдельно отдельно qilib o'tkazgin. Mana ekan. Mana polvon qo'ylarni narxini 6 million 800 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab 200 ming plyus, 300 ming minus. Akalar, 7 milliondan любой bittasini ushlab ketishaveradi ichidan. Shu qo'ylar ichidan любой bittasini shuni mana shu 7 ga ham olib ketishaversin. Taglari naqd. Mana ekan, buni soni ko'p. Bir joyga olaman degan akalarimizga Xudo xohlasa yana ham kelishgan holatda qilib beramiz. Buni sheriklari mana joyimizga sig'may qoldi. O'ta gigantlari bor. Mana ekan, qo'chqorlar bilan yurgan, Xudo xohlasa sheriklari bor. Hop. Sheriklarni ham ko'rsatamiz imkon barcha. Mana yerda ham qo'chqorlarimiz bor. Akalar, 6 million 800 mingdan bir joyga masalan 20 tasini olaman deysiz, 5 tasini chiqarib tashlashingiz. 20 tasini ham bir joyga ilsa xari bilan qilib beramiz. Buni qo'yi sanadan hali bizda ko'p, Xudo xohlasa o'sha qo'ralarimizni ham ko'rsatdik. Akalar, shashlikni Xudo xohlasa bir joyga 6 million 800 ming so'mdan 200 ming plyus, 200 ming minus, 300 ming minus. Akalar, shashilamiz. Videodan uzoqlashmay turinglar, bundan keyin bitta boshqachalar. Ikkinchi partiyaga mana shunaqa boshqacha qo'chqorlar olib kelganman. Urug'bob lekin manaqa kashtanni o'ta boshqachasi. Liska yung, havo juda aniq holatda ham qo'ylarimiz shunaqa sim junglari sim bo'lib ko'rinyapti akalar. Mana ekan. Uga отдельно baho berib qo'ying qo'chqorlarga. Mana ekan. Bular bir boshdan ma'lumotini tanishtiramiz. Xudo xohlasa birinchisi yash ko'k qo'yimiz ushlanchi. Yangi tushgan qirg'izdan hali chaqchoqlar to'liq chiqmagan. Mana ekan. O'ta sog'lom, o'ta chars qo'ylar. Mana jonivor. Mana ekan. Hali hatto hech qayerga tegilmagan ham. Guruch hali. Lekin bu juda gigant qo'y bo'ladi. Metrlashib qo'yli. Bo'yini ko'rasizlar, Xudo xohlasa buni bo'ylarini ko'rsatamiz. Mana ekan. Tagidan qo'lyapti. 90 plyus minusga olaverasizlar. Kallasiga отдельно baho berasizlar. 85 plyus kelishaversin. Mana kallasi. Uy kallasi bir tema buni. Oldi to'shlarini bitta ko'rsatmang. Oldi to'shlari umuman boshqa narsa. Разрез bitta ko'rsating. Mana разрез. Urug' qilaman degan akalarga qo'chqor o'ta go'zal. Bitta mashinkalab tashlash. Bitta mashinkalasi badani ham juda polvon qo'y. Akalar, buni bir boshdan ko'rsataylik, narigi kashtanni ko'rsating endi. Har xil qo'y boqadiganlar bor, ana shuning uchun har xil qo'chqordan olib kelib qo'yganmiz. Mana qo'chqorimiz bu o'ta boshqa narsa. Mana kashtan. Mana kashtanni отдельно ko'rib qo'ying qo'ying mana. Endi разрез. Simjung. Mana ekan. O'ta polvon. Buni ham buyiga metr tashlab qo'yasizmi? Tishi guruch. Tishini boshqatdan bitta ko'rsatib yaqinroq. Mana akalar, tishi o'ta guruch, o'ta. Buni ham buyiga bitta nima qilib qo'ying, metr sepib ko'ring. Kassala baquvvat. Bu xisir emas akalar. Arashan qo'y. Bu xisirni bundag'i bu esda bu gavdada bo'lmadi. Bu bo'ylari ham 90 bo'lyapti akalar mana ekan. Orqasi отдельно bir tema bu qo'yimiz mana ekan. Mana jonivor juda go'zal. Ha, o'zini quvib yuborgan mana. Mana. Juda yurishlari ham boshqa. Endi mana 3-chi qo'yimiz puli bilan baholab bo'lmadigan qo'y, Xudo xohlasa akalar. Bular mana 3-chi qo'yimiz sal beroqqa olib keling, mana ular hurkyapti. Juda qorindor, juda polvon qo'yimiz, svitlik polvon jonivor mana ekan qo'chqor. Mana garbonos, oldi to'sh, chishali guruch. Mana shu svitlikligi, yungi simjungligi hamma yoqi Xudo xohlasa akalar zo'r. Oy. Bo'lari hop qo'yamiz yerga. Mana akalar. 85 plyus ekan. 85 plyus minusga olaverasizlar. Orqasini bitta ko'z almashib qo'yamiz. Mana. Orqalari ham juda kelishgan. Akalar, hammasi bu narxida, Xudo xohlasa, narxini kelishtirib yengil qilib beramiz. Sog'lom, Xudo xohlasa, yeb ichishlari hamma yoqi zo'r. Hop. Akalar, urug'qa ekan deb baland qilib qo'yib emas, akalar, mana ekan. Qo'y, отдельно ko'ringlar. 7 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка sini Toshkentdan yaqin kelishilgan holda, Xudo xohlasa, yetkazamiz. Qayerga bo'lsa ham, akalar. Mana ekan. 7 million so'mdan. Bozorini qay bo'lsa qidirib ko'raverasizlar, Xudo xohlasa. Bizniki birinchi qo'l, mana chas qo'ylarimiz 7 million so'mdan. Tanlab olishga 500 ming plyusi bor. 500 ming plyusi bor. Bir joyga olsanglar 21 million so'm berasizlar. Xudo xohlasa, qo'yib tashlab shopirimiz kelaveradi. Keling, videodan uzoqlashmay turinglar. Bitta boshqacha qo'zilarimiz bor. Mana ekan. Mana qo'chqarimiz ham bor, Xudo xohlasa, liniyasi bor. Adresi tayin, quloq 21, bo'yli 85, orqa разрез lari ham zo'r. Mana qo'chqarimiz горбонос iga отдельно baho beringlar. Mana ekan, akalar. Buni olib chiqib o'tirmaydik. Xudo xohlasa, kimga ma'qul bo'lsa, narxini kelishtirib, Xudo xohlasa, yengil qilib beramiz. Haydab qo'y, bitta aylantirib qo'y. Mana ekan, balanddan ko'rsatib o'tdik. Mana qo'yimiz ham juda polvon. Qo'zi, Xudo xohlasa, narxini aytib ham qo'yaveraman, akalar. Juda juda charsda, mana juda chars. Narxi 6,5 million so'mdan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin. Mana quloqlari 20 plyus, ikkovini ham горбонос, отдельно цвет. Чисто arasha, mana ko'zlarining yollari aqiy цвет dan, akalar. Mana layk bosib tursanglar, Xudo xohlasa, bundan ham zo'rlarni olib kelib beramiz. Mabodo kimga ma'qul kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar, yetkazamiz. Akalar, videodan uzoqlashmay turinglar. Akalar, mana oxirgi partiyamizga mana shunaqa to'qli sog'liqlarimiz bor. Mana o'ta горбонос, o'ta цвет lik zo'rlari, sog'liq ikkalovi ham ulg'acha. Mana ekan, dumba разрез lariga ham отдельно baho berasizlar. Xudo xohlasa, ikkovi sog'liq. Mana ekan. Bular 70 plyus minus, mana u minus bo'lsa, mana u plyus. Bu narxiga keladigan bo'lsa, ikkalasini 8,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin holatda yetkazamiz. Mana. O'ta polvon, Xudo xohlasa, qo'zilar mana ekan. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'zilarimiz bor, bular narxi hali kelmagan, Xudo xohlasa. Bular narxi kelsa ham, Xudo xohlasa, ma'lumotini yetkazamiz. Mana jonivorlar, mana qo'zilar ham boshqacha narsalar. Mana kallalari, горбонос lari, отдельно baho bering, akalar. 8,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman, akalar. Akalar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, akalar.